Assalomu alaykum barchaga. Ko'pchilik 9 dyumli monitor yaxshi ko'radi. Bozorda ham bo'lib ketdi shunaqa 9 dyumli monitor, lekin baribir zavodskoydan qilingan ramka baribir boshqacha plotni tushadi va vez bo'yicha boshqacha bo'ladi. O'rtola trend bo'yicha Gentry'ga 9 dyumli monitor va qaraylar o'rtola CC3 model 2K modelimiz bez ramochni zero dizayn bo'ladi va qaraylar knopkalar bo'lmaydi. Vabshe prosta dizayn to'g'risi aytsam Kokucan bu ortada. Kim ki kızı bulsa pasta numara kolduramızı bir malo telefonu bulsa ortada.